Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Samarqand viloyatida 2160 tuk kannabis giyohvandlik o'simligini yetishtirayotgan shaxs aniqlandi. Imomali Rahmon Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari faxriy yorlig'ining birinchi sohibi. Andijon davlat universiteti dotsenti ushlandi. Farg'onaga sel keldi. Narxi qancha kiyimni ayting. Japarovning qimmat kostyumi muhokamaga sabab bo'ldi. Surxondaryoda restoran egasiga to'pponcha bilan tahdid qilgan fuqaro ushlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Samarqand viloyatida 2160 tuk kannabis giyohvandlik o'simligini yetishtirayotgan shaxs aniqlandi. Bu haqda Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Qayd etilishicha, bugun 7-avgust kuni Ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida Jonboy tumani Olmazor mahallasida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan BNing yashash uyi hovlisida tintuv o'tkazilgan. Tintuv davomida ushbu shaxsning tomarqasidan 2160 tuk kannabis giyohvandlik vositasiga o'xshash o'simlik ekilgani aniqlangan. Shuningdek, ushbu hovlidan 512 tuk quruq holdagi kannabis giyohvandlik vositalari, uydagi ovqat pishirish pechi ichidan 100 gram kannabis giyohvandlik vositasining urug'i saqlanayotganligi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida hujjatlashtirilgan. Eslatib o'tamiz, joriy yil 9-iyul kuni Farg'ona viloyati Buvayda tumanidagi olma bog'ida giyohvand modda yetishtirgan shaxs aniqlangan edi. Imomali Rahmon Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari faxriy yorlig'ining birinchi sohibi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari sammitida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. Bu haqda Tojikiston prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonga birinchi oliy mukofot Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining faxriy yorlig'ini tantanali ravishda topshirdi, deyiladi xabarda. Ma'lum qilinishicha, mukofot Tojikiston rahbariga Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi do'stona munosabatlar, yaxshi qo'shnichilik, o'zaro tushunish va hamkorlikdagi xizmatlari uchun Markaziy Osiyo mintaqasining qolgan 4 davlat rahbarlari ishtirokida topshirilgan. Qayd etilishicha, Imomali Rahmon tarixda bunday mukofotning birinchi sohibi bo'lgan. Eslatib o'tamiz, kecha 5-avgust kuni Markaziy Osiyo davlatlari rahbari Qozog'iston prezidenti Qosim Jomart To'qayev, Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov, Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Kaspiy dengizi sohilida norasmiy muhitda uchrashdi. Andijon davlat universiteti dotsenti ushlandi. Bosh prokuratura huzuridagi departament va davlat xavfsizlik xizmati Andijon davlat universiteti dotsenti K.U. boshqa bir fuqarodan firibgarlik yo'li bilan 1400 AQSh dollarini olayotgan vaqtda jinoyat ustida qo'lga olingan. U abituriyentni O'sh tibbiyot instituti stomatologiya fakultetiga o'zining Qirg'izistondagi yaqin tanishlari yordamida o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan. Hozirda viloyat departamenti tomonidan KUga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi va 28-211-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Farg'onaga sel keldi. Kecha 6-avgust kuni soat 17:05 Qirg'iziston Respublikasi Batkent viloyati Qadamjoy rayoni tog' va adir hududlarida kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida sel oqimlari hosil bo'lib, Farg'ona viloyati So'x tumaniga sel kelgan. Tumandagi Navobod mahalla fuqarolari yig'ini hududidagi Malbut, Devayron, Umbara, Qalacha, To'l va Poloxona sel yo'llaridan 30 km kub miqdordagi sel oqimlari o'tgan. Sel o'tishi oqibatida So'x tumani hududidan o'tuvchi So'x-Rishton avtoyo'lining 80 metr qismiga loy aralash shag'al, Malbut qishlog'i xo'jalik ekin maydonlariga hamda Devayron mahalla fuqarolari yig'ini hududidagi jami 40 ta xo'jalik tomorqalari, qo'shimcha bino va uylarning yerto'lasiga suv kirgan. Sel oqibatlarini bartaraf etish maqsadida tuman hokimiyatida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi ichki ishlar bo'limi, prokuratura organlari, sog'liqni saqlash bo'limi rahbariyati tarkibidan iborat tezkor shtab tashkil etilib, tuman xizmatlari kuch va vositalari tomonidan sel oqibatlarini bartaraf etish ishlari amalga oshirilgan. Qayd etilishicha, sel toshqinlari oqibatida jabrlangan va halok bo'lganlar yo'q. Narxi qancha kiyimni ayting. Japarovning qimmat kostyumi muhokamaga sabab bo'ldi. Qirg'izistonda prezident Sadir Japarovning Turkmanboshi shahrida bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuviga kiyib borgan sport kostyumi keng muhokama qilinmoqda. Qayd etilishicha, prezident egnidagi kostyum Stefano Ricci brendiga tegishli. Shimning narxi taxminan 5600 AQSh dollari. Bomber kostyumning yuqori qismi esa 4850 AQSh dollariga teng. Kostyumning umumiy qiymati 10450 AQSh dollari. Eslatib o'tamiz, Qirg'iziston prezidenti avval ham mana shunday qimmat kiyimda ommaga ko'rinish bergan. O'sha vaqtda jamoatchilik orasida davlat rahbari qimmat do'konlardan kiyim xarid qilishi va ularni aksariyati
o'zi juda yomon ahvolda yashayotgan xalqqa ko'rsatishi kerakmi degan bahs kelib chiqqan. Keyinroq Sadir Japarov kiyimlari Rossiyadagi vatandoshlari berganligini aytib chiqqan. Kiyimlarimni ayolim tanlaydi va xarid qiladi. Biroq keng muhokama qilingan qimmat kiyimlarimni esa menga do'stlarim sovg'a qilgan. O'zlari berayotgan bo'lsa men qanday bosh tortaman dedi prezident. Eslatib o'tamiz, Markaziy Osiyo davlatlari rahbari Qozog'iston prezidenti Qosim Jomart To'qayev, Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov, Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov joriy yilning 5-avgust kuni Kaspiy dengizi sohilida norasmiy muhitda uchrashdi. Surxondaryoda restoran egasiga to'pponcha bilan tahdid qilgan fuqaro ushlandi. Joriy yilning 5-avgust kuni Surxondaryo viloyati Uzun tumanida restoran egasiga to'pponcha bilan tahdid qilgan fuqaro ushlandi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Sariosiyo tumanida yashovchi KSH, BF, MM va UM joriy yilning 5-avgust kuni soat 23:30 larda Uzun tumanida joylashgan restoranga borgan. KSH restoran egasi AQ bilan o'zaro tortishib, o'zi bilan olib yurgan o'qotar quroli, ya'ni Makarov to'pponchasiga o'xshash pnevmatik qurolni qo'llash bilan tahdid qilib, ushbu quroldan bir necha marotaba osmonga qaratib o'q uzgan. Shu orqali u bezorilik jinoyatini qasddan sodir etgan. Qayd etilishicha, mazkur holat yuzasidan tergov-tezkor harakatlari davomida bir dona pnevmatik qurol aniqlanib, kelgusida tekshirib ko'rish va jinoyat ishiga dalil sifatida qo'shish uchun xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olingan. Uzun tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan joriy yilning 6-avgust kuni fuqaro KSH va boshqalarga nisbatan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, shu kuning o'zida gumon qilinuvchi KSH ushlanib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Xabarga ko'ra, hozirgi kunda Uzun tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.